Ay, ertalab bo'pti-ku. Okay. Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan men Arsiya Craft bo'laman. Короче, bolalar, bugun sizlar bilan men yangi video olyapman. Короче, bugun men bitta доставка qilib qo'ygandim. Короче, bitta narsa доставка qilib qo'y. 2,000 years later. Mana shu joydan tushaveramiz va chiqib, adashmasam, mana shu tarafda edi. Okay. Da, shu yerda edi. Qani ekan? Ye, что-то ertalab. Ye, обед gacha uxlab qo'yibman. O, mana kelibdi, bolalar, доставка m. O, mana, bolalar, mana shu narsalar kerak bo'ladi bizga. Agar sizlar ham qilmoqchi bo'lsanglar. 2,000 years later. Yaxshi. Endi esa xohlagan joylaringlarda, mana, masalan, men mana shu yerdan qurmoqchiman. Ana, okey. Qaysi tarafda? Mana shu tarafda. Okey. O, okey. Mana, yaxshi. Yaxshi, bu yoqqa qo'ya olamiz. Bu yoqqa ham yaxshi. Endi buni qaytib qo'ysam ekan? Mana, qo'yib turamiz, mayli. Mayli, 1, 2. Endi menga кирка kerak. Hamma раз meni как раз кирка m bor edi, temirdan yasalgan yoxud кирка, u hozir ko'rsataman. Qaysi deydi? Mana shundami? Yo'q. Mana shunday edi. Mana, ko'ryapsizlarmi, bolalar? Okey. Tez-tez borishim kerak. Yaxshi. Yaxshi. Okey, bolalar, mana esa buni buzib olamiz. Mana, yaxshi. Okey, bu yoqqa qo'yamiz, mana. Chip-chiroyli bo'lib turibdi. Endi bizga eshik kerakmi? Yo'q, mana buni birinchi qo'ya olamiz. Chunki chiroyli turadi. Okay. Ustiga esa buni. Bu juda ham kerakli narsa. Bu yoqqa esa eshik, yaxshi. Okey, bu yerga butun, yaxshi. Okey, bolalar, chiroyli bo'ldi. Endi men bu yerdan vaqt tanlashim kerak. Короче, menga hozir kerak narsalarni olib kelaman. Okey, bolalar, mana olib kelib oldim. Endi men nima qilaman? Ichiga kirib ko'raman. Bu ikkinchisi, chunki men ichimdan chiqishim mumkin, ichidan chiqishim mumkin. Endi esa men, короче, mana shu olamga xayr deyman va bu yoqqa kiraman. Okey, bolalar, hozir kiraman. Kirsam yo'qmi, qo'rqyapman. 2,000 years later. Okey, vaqtni orqaga qaytaramiz va bu yerga kirib ko'ramiz. Hop, hop. Cho'ta hech narsa bo'lgani yo'q. Yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Da, yo, yo, yo. Boshim, ah, ay, belim. Ay, palakat og'zimga tosh kirib ketdi. Ay, men qayerdaman? Ay, qishlog'im qani? Bu butun sizni qo'yilib qolibdi o'zi. Nima deyapman? Короче, bolalar, men skinimga nima qilgan? Men politsiyachimanmi, bolalar? Yeah, boy. Cho'ta tushunmadim men. Men politsiyachimanmi endi? Yo, yo, yo. Buni to'g'irlash kerak. Qanaqasiga men politsiyachi bo'lib qoldim, bola? Tushunarsiz edi. No, endi nima qilaman? Endi uyimga qaytib qaytaman. Yo'q. To'xtanglar, bu ustdagi qani? Nahotki yo'q bo'lsa? Okay. Yo'q, menimcha ushtirish kirsam o'zi qaytarman, menimcha yana bilmadim. To'xtanglar, grafikaga nima bo'ldi? Hammasi loy grafika bo'lib qoldimi? Inventarimdagi narsa. Yo, what the fuck? Bolalar, bular nima edi? Yo, nima edi bular, bolalar? Yo, nimalar bularni ozroq politsiyachilarga topshirish kerak. Nima bu, bolalar? Qaranglar, bular avtomatlar-ku. Men nima? Men hozir shunda politsiyachimanmi? Yoki yo'qmi? Qaranglar, snayper. Yo, bolalar. Endi nima qilaman? Men aniq politsiyachilarga topshiraman. Chunki bular olish, короче, bular meniki emas. Bularni aniq politsiyachilarga topshiraman. Okay. Chunki men qo'rqib turibman. Hozir qanday qilib bularni qanday qilib olib boraman lekin? Bolalar, boshim qotdi. What? Okey, keyinroq o'ylaymiz buni. Hozir men uyga qaytib qaytaman. Voy dod. Endi esa men birinchi qiladigan ishim daraxt chopish. Daraxt chopishdan boshlaymiz. 2,000 years later. Что это? Nimaga chopyapman men? We were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger, and I feel so alone. Bugun uyga qaytaman, bo'pti. Ey, qaytar ekanman. Ey, voy dod. Yordam! Oy boshim, voy falokat boshim. Men qayerdaman endi, qaysi tomonga tushib qoldim? Voy dod. Что это? Men qishlog'imga yaxshi bolalar. Yo'q, men o'zim qishlog'imga qaytdim. Okay. Yaxshi bolalar. Endi buni o'z holiga to'g'rilab qo'yamiz. Buni tezda buzib tashlashim kerak. Chunki boshqa narsalar bo'lishi mumkin. Kimdir orqaga qaytarishi mumkin. Aytgancha avtomatlarga nima bo'pti ekan? Qani avtomatlarim? Men o'zim narsalarim paydo bo'lib qoldi-ku. Yo'q, meni avtomatlarim qani? Qishloqdan so'raychi. Oy, qishloqi. Ha, nima deysan, Arsiya? Короче, men senga aytsam ishonmaysan. Men hozirgina Halum Matoh bilan o'tmishga qaytdim. Bo'lmag'ur safsatalaringni qo'y, yosh bolalarni shuytib aldaysan. Hozir kirib, hozir chiqding-ku, qo'y, aldama. Nima u, nimaga qurding? Nima? Hozir kirib, hozir chiqdim? Yo, seni aldayotganim yo'q. Rostdan qishloqqa. Ana shu yerga hozir kirdim va menda qanaqadir aslahalar va nimadirlar bor paydo bo'lib qoldi. Sen ishonmayapsanmi yoki? Eh, Arsiya, Arsiya, nimasiga ishonaman? Qo'y, nariyoqda bor, men o'zimni ishlarimni qilay, boshimni qotirmay qo'y, iltimos. Bolalar, bu qishloqqa nima bo'lganini bilmadi yo menimcha, lekin men juda ham qo'rqib ketyapman. Chunki men qanday qilib vaqtni orqaga qaytara oldim, ey? Короче, bolalar, men hozir dam olib olishim kerak. Juda ham boshim og'riyapti. Og'riyapti. Короче, bolalar, menga ozroq vaqt beringlar. Короче, videoga like bo'lsa, obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Men ozroq dam olaman, hammaga xayr demayman, lekin hozir bir narsa ko'rsataman. 2,000 years later.